Tojikiston Respublikasi Dushanbe shahriga o'rnatilgan сухосмесь apparatlarimiz. Сухосмесь ni hamma turini chiqaradi. Mini zavoddan kattaroq zavod emas. Xo'p, birinchi apparatimiz шпаклёвка гладкий finish satin. Bunker 1,5 tonna, baraban 1,5 tonna, soatiga 3 tonna degani. Заводской dozatorlar bilan. Электронный щит. Keyingisi Rodbon uchun. Rodbonni har qanday turini ishlab chiqarishlik uchun заводской dozator, elektron щит, 2 tonnali baraban, 2 tonnali bunker. Soatiga 4 tonna. Asmaster Andijon. Xo'p, bunimiz наливной пол, фасадный шпаклёвка lar uchun. Bu ham xuddi shunday, soatiga 4 tonna. Bunisi кафельный клей. Bu ham soatiga 4 tonna. Asmaster Andijon akalarning ishlariga omad, Alloh barakasini bersin, xayrli qilsin.